Meni yo'qlar kishim ko'pdir. Anal haq mashrabu mansur, desak arzir baland mag'rur. Menga el, elga men mansur. Meni yo'qlar kishim ko'pdir. Rahmat. Rahmat Mashrab hazratlari, xush kelibsiz o'zingizni ona Namanganingizga. Ilohim qadamlaringiz olchi bo'lsin, qadamlaringizga hasanotlar. Hamisha biz sizga muntazirmiz. Mana siz endi mana shu Namangan ahlini sizga ergashib, sizni g'azallaringizni qanday biyron bo'lib o'qishini bir eshitsangiz, yana ham xurram bo'lasiz, Namangandan ketolmay qolasiz. Ana namanganlik ijodkor yoshlarimizni davraga chorlaymiz. Mashrab hazratlarini g'azallaridan ajoyib ifodali o'qishlarni yo'lga qo'yishadi. Undan keyin gullar bazmi, bulbullar nazmi, Mashrab izdoshlari mushoirasiga navbat beramiz. Shoirlarimiz ham xohlaganlar she'r o'qimoqchi bo'lganlarni mana shu sahnaga, muborak davraga taklif qilamiz. Marhamat, azizlar. Muborakim Mashrab. Kelmog'idan maktabidan bir o'g'il to'xta dey. U qimirlamayapti-ku. Uchsa mana qadam shu.